eslatib o'tamiz siz axborot dasturi bilan tanishyapsiz odamlarning farovon hayot kechirishi uchun shart sharoit yaratib berish ularni qiynayotgan muammolarni hal etish bugun ezgu maqsadga aylandi bu borada o'zbekiston respublikasi prezidentining virtual qabulxonasi hamda joylarda faoliyat olib borayotgan xalq qabulxonalari shuningdek sektorlar kesimida ommaviy sayyor qabullar muhim va qulay tizim sifatida xizmat qilmoqda ta'kidlash kerakki ochiq muloqot maydonini yuzaga keltirayotgan bu jarayonlar aholining hayotga va ertangi kunga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlamoqda qarshi tumanidagi baxt fermer xo'jaligining dala shiyponida ikkinchi sektor rahbari bilan tashkil etilgan sayyor qabulda ga yaqin murojaatlar qabul qilindi 25 nafar fuqaroning muammosi shu yerning o'zida hal etildi murojaatning aksariyati bandlik ichimlik suvi elektr energiyasi uy joy hamda kredit olish va shuningdek kuz tayyorgarligi bilan bog'liq masalalardir sherzod Qora Tepa mahallasida yashaydi 5 nafar voyaga yetmagan farzandi bor shu vaqtga qadar xorij davlatlarda ishlab yurgan bu fuqaro tufayli uyga qaytib vaqtincha ishsiz qoldi sayyor qabulga kelib issiqxona qurish uchun o'ttiz million so'm imtiyozli kredit olishda yordam so'radi uning murojaati ijobiy yechim topdi tumanning xiddir mahallasida istiqomat qiluvchi suroya jo'rayeva ham uch yil yaponiya davlatida yashab tadbirkorlik bilan shug'ullangan pandemiya tufayli u ham o'z yurtiga qaytib keldi biznes yuritish borasida chet elda o'rganganlarini davom ettirishni maqsad qilgan tadbirkor sayyor qabulga kelib niyatlarini bildirdi ishlab chiqarish korxonasi tashkil etish yangi ish o'rinlari yaratish niyati borligini aytib imtiyozli kredit olishda ko'mak berishlarini iltimos qildi unga shu yerning o'zida bank tomonidan kredit rasmiylashtirildi Akbar Ali qosimov tumandagi o'zbekiston mustaqilligi mahallasida yashaydi 6 yildan buyon tadbirkorlik bilan shug'ullanadi bir qator xizmat ko'rsatish shoxobchalari faoliyatini yo'lga qo'ydi shuningdek qo'yonchilikni rivojlantirish uchun zamonaviy majmua ham barpo etmoqda ayni paytda 90 ta naslli qo'yon parvarish qilinyapti yana 500 ta qo'yon sotib olish ularni ko'paytirib aholiga arzon narxlarda parhez go'sht yetkazib berishni niyat qilgan tadbirkor sayyor qabulga kelib faoliyatini kengaytirish uchun 1.5 milliard so'm miqdorida imtiyozli kredit so'rab murojaat qildi bu masala bosqichma bosqich hal qilib beriladigan bo'ldi Yilga 100 ming bosh quyon yetishtirish uchun joy hozirlayapmiz kelgusida oyiga 10 tonna go'sht mahsulotlarini yetishtirib berishga harakat qilamiz paxtakor mahallasida istiqomat qiluvchi gulnoza xoliqovaning muammosi ham shu yerning o'zida hal qilib berildi gap shundaki u 2019 yilda qarshi davlat universitetining kimyo fakultetini tugatgan ammo mutaxassisligi bo'yicha ish topa olmay uyda bekor o'tirgan edi sayyor qabulga murojaatidan so'ng tumandagi 36 oltinchi umumta'lim maktabiga ishga joylashdi kojar mahallasida yashovchi elvira abduvaliyeva ham katta umidlar bilan sayyor qabulga tashrif buyurdi ma'lum bo'lishicha uning turmush o'rtog'i ikkinchi guruh nogironi shu vaqtgacha bir nafar farzandi bilan bir xonali paxsa devorli ta'mirtalab hujrada kun kechirib kelishgan sayyor qabulda uylarni ta'mirlab berishga yordam berishlarini iltimos qildi bu oilaga yangi uy qurib beriladigan bo'ldi shu kunning o'zida qurilish ishlari boshlab yuborildi mang'it mahallasida 5000 dan ortiq aholi 2200 ta ikki xonadon vjud mavjud. ammo mahalla shu vaqtga qadar o'z binosiga ega emas sayyor qabul jarayonida bu masala ham ijobiy hal etildi qishloq oqsoqollarining oh, murojaatiga asosan ushbu hududda bo'sh turgan bino mahalla guzariga beriladigan bo'ldi qabul davomida bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi ham tashkil etilib 52 nafar uyda ishsiz o'tirgan xotin qiz tikuvchilik bo'yicha kasbga o'qitishga yo'naltirildi 15 nafar fuqaro o'zi ma'qul topgan tashkilotga ishga joylashdi koson tumanida o'tkazilgan sayyor qabul davomida 22 nafar fuqaroning murojaati tinglanib hal qilish choralari ko'rildi xususan koson tuman xalq ta'limi bo'limi mudiri soyib davidov investitsiya dasturi asosida qayta ta'mirlanayotgan 23 hamda 67 yettinchi umumta'lim maktablarida qurilish ta'mirlash ishlari nihoyasiga yetkazilmasdan to'xtab qolganligini aytib murojaat qildi shu kunning o'zida muammo o'rganilib chora tadbirlar ko'rildi qabul jarayonida ish so'rab murojaat qilgan 4 nafar fuqaro ishga joylashtirildi 5 nafar fuqaroga davolanish uchun viloyat tibbiyot muassasalariga yo'llanmalar berildi vaqt talab qiladigan 15 ta murojaat o'rganib chiqilib ularga qonuniy yechim topish choralari ko'riladigan bo'ldi